Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı başlayımız. Leksiyada Sıdağacı Rozu. Washington'dan sözleyimiz. Bugünkü islağa 2024 yıl 3. ayının 4. günü yaptığı. Düşenbe vatandaşım. Bugünkü vaziyetimizden aytsak, hazır en noçu vaziyet nima desiniz? Çünkü Kompartiyası o tarafta iki qurultayga iç doğru geldi. Bu qatam qurultayda nemi sözleydi o? Bu bir mesele. İkincisi, Cumhur Kompartiyası hazır, yani 2. ayının 28. gününden hesaplananda. Nayt ağır günde. Mesela Avrupa İttifaqı parlamenti siyaset dokulat kararını maqullab, Tayvan bilen Cumhur azelden bir-biriga mansub bolgan emas. Yani bunun manisi bir Cumhur, bir Tayvan. Cumhur'un şuarının içinde en ağır şuarı şu, 75 yıldan beri qarıştırıp kelgen şuar mı muş idi. Biroq Avrupa parlamenti bugün karar elip, Cumhur Tayvan'a taalluq emas, Tayvan Cumhur'a taalluq emas. Üzüvetdi. Hesaptama tülgün de vatandaşım, Cumhur Kompartiyası'nın 75 yıllık Tayvan siyaseti kumran oldu. Üzüp taşlandı. Bu 27 devletin kararı. Avrupa İttifaqı aza 27 devletin kararı idi. Onun üstüge yana Avrupa İttifaqı vekillerinin Tayvan'ı ziyaret qilishga ruxsat qildi. Bak götüremiz sangleti var dedi. Şunun münasebetlik bugün nime deysiniz hazır Xitayning özüne şunun münasebetlik özünün vaziyeti deysiniz. Bundaq bir xabar kelibdi. Cumhur Devlet Müdafaa Ministerligi ve Cumhur Tayvan İşleri İşxonasi iki usul bilan Tayvan'da bo'g'ib tashlamoqchi. Mavzuli xabar 3. ayning 3. günü Cumhur'a nazar torbetida e'lon qilindi. Xabar mundaq başlandı. Junho-Mingo'nun 16. növbetlik prezidenti Lai Ching-de muavin prezidenti Somi için 24. yıl 5. ayının 20. günü vazife tapşırıp aldı. Cumhur armiyası kalem ve alem bilen hücum qilishni kuchaytdi dedi. İki xil çare, biri kalem, biri alem. Kalemen teşviqat, alem endi iki usulunu qo'llandı dedi. Hazır bu usulunu qo'llandı ötkende sözleyatqanımız 5. ayının 20. gününü Cumhur Kompartiyası bek xatarlik deb çağlawatıdı dedi. Xatarlik deb çağlawatıdı debla 2. ayının 28. günü kelgen vatandaş Avrupa İttifaqı parlamentining yuqori qarori o'tirg'i chiqdi. Endi bu bundaq ahvolasida Muşa karar çıktı 28. günü. Siz qiziqadigan bir taraf nima desiniz? Ata 3. ayının 4. 5. günü Beijing'de iki qurultay chaqirilishi kerak. Bu qurultayning a'zolarining kim bo'lishidan qat'iy nazar hammasi Gongchendan, Cumhur Kompartiyasining a'zolaridan endi markaziy hukumat qanday javob berish kerak? Masalan, 2. ayının 28. günü Avrupa İttifaqı parlamentinin kararı doğrusunda Cumhur Kompartiyası'nın merkezi hükümeti iki qurultaydaki vekillerine nime deb cevap veriş gerek? Ben dedim bu hazır muşundak ağır vaziyet kep kaldı Cumhur Kompartiyası dedim. Ben muşuyada nime deb cevap veriş gerek? Endi bu ne? Sen undaq dedin, sen bunda karar kıldın deb Avrupa İttifaqını tillay alaydigan, hakaretli qila alaydigan bu şınxuaşa, pumxuaşa akmaydı. O til söz ibarlı akmaydı. Sen Cumhur bir devlet bulup durup senin diplomatik siyasetin qani. Ama senin diplomatik siyasetin qani vatandaş, bu yerdeki Tayvan meselesi, bu yerdeki Uyg'uriston meselesi, bu yerdeki Tibet meselesi, endi yeniden qo'shilgan bu yerdeki Hong Kong meselesi, tegi-tekten aytganda diplomatiya meselesi. Çoğun devletler o'rtasidagi diplomatik munosabatlarning doirasidagi ish.
Antilgen sizlerge sözlü değil mi? Tende şey ama Avrupa İttifak Parlamenti bu kararda eliştim burun. Mesela alaylı 2021 yıl 3. ayının 18. günü Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat ishlar kotibi Antony Blinken Amerika Qo'shma Shtatlarining Aqsaray prezidentining bexatarlik maslahatchisi Jake Sullivan Alyaska söhbetida davlat ishlar kotibi Antony Blinken muxbirlarga shundoq dediki, Şinjan, Uyg'uriston, Tayvan, Hong Kong Jungo'nun ichki ishi emas. Hargiz Jungo'nun ichki ishi emas. Bugungi Yevropa İttifaq parlamentining qararini oldingizga qo'ying. Bundan burun 2020 yili 11 ayning 12 kuni sobiq davlat ishlar kotibi Mike Pompeo Tayvan Jungo'nun zimini emas. Ma siyasetler vatandaş Amerika'da pişip yetilgen siyaset, Avrupa İttifakı'da pişip yetilgen siyaset dep eytemez vatandaşım. Şundan mı ya? Endi kurultay açılganda Merkezi Komite Sekreteri Reis Xi Jinping kurultayga nime dep cevap verir? Vekillerge nime dep cevap verir? Eğer nokta madem şey. Qaysi devletning nima deganini qo'yib turaylik endi. Masalan, qaysi devletga Jungo Kompartiyasi qandaq raddiya berganligiga qandaq fikr qilganini qo'yib turaylik. Ashiyaga kelib, qurultayga qatnashadigan ishki qurultayning a'zolariga, Kompartiya a'zolariga sen nima deb javob berasan? Gap mana bu yerda vatandoshim. Shunga hozir Jungo Kompartiyasi endi qandaq qilibdi desangiz, 9 aeroplan 8 harbiy parxod bugun Tayvan bo'g'ozi o'ttir liniyadan o'tdi. Ati Tayvan bo'g'ozi atrofini aylandi. O'g'illiki Tayvan atrofini aylandi. Qurultay yaqinlab keldi. Shunday qilmasa bo'lmadi. Yevropa ittifoqi undaqdi. Mush xabarlarning hammasi shu gap atandash. Buning ichida bir gap nima debdi desangiz? Hozir Tayvan bo'g'ozida Jungoning harbiy aeroplani Tayvan bo'g'ozidagi o'ttir liniyadan uchib o'tdi. Bundaqda Tayvanning poytaxti shuning shimolidagi bir shaharga 1 minutda yetib boralaydi deb. Bu xabar yozuvchim bir sarangdak. Bir kalba. Xabar yozuvchi ekan. Bu nimishqa desangiz, sen Tayvanning g'arbidagi shimolidagi bir shaharga Jungoning harbiy aeroplani 1 minutda yetib boralaydi degicha. Masalan, Tayvanning g'arbidagi uyadagi shaharni eg'izg'anmay Tayvan Taybiga 1 minutda yetib kelalaydi. Jungoning aeroplani o'ttir liniyadan o'tib 1 minutda Tayvan Taybiga yetib kelalaydi desam, bu xabar bo'ladi. Ahmaq. Ya üzerine ahmaklamsa ya bizim bilmeyimiz yine haber yazıptı. Hazır Çigradan otur liniyadan ötken harbiy aeroplan Tayvan'a 1 minut, Taybiga 1 minut yetip bak. Muşundak gepken enandaki yan nime şikince 29. günü yüzünü tutanmagan yoki aldırap ketken mi Jungo Devlet Müdafaa Ministerliğinin bayanatçısı. Nimdeydi bayanatçısının ismi neyken? Zhang Shaogang depti ki Jungo ile Tayvan o'ttirisida bu dengiz yüzüde chegara yo'q. Jungo ile Tayvan o'ttirisida bu dengiz yüzüde o'ttir liniyadagi liniya yo'q. Bu ma'anda nima deymiz? Dastur vatandoshim mutahamdan gapidan ha. Çünkü onun kendi yana Devlet Müdafaa Ministerliği'den birisi nima depti desangiz, şu o'ttira Tayvan bo'g'ozi o'ttira liniya degan to'g'risi Jungo bilan Tayvan o'ttirisi bir kelishim borkan, e'tirof qilgan kelishim. Şu o'ttira liniyani. Bugun endi Jungo Kompartiyasi buni inkor qilgan gap. Biz unda kelishim imzolamadik degan ma'noda degan gap o'tadi. Bunu hem de daim işler aylandı haberde. Harbiy parxodlarning Tayvan tarafına aylanışı yoki o'ttir liniyani aylanışı, Jungo harbiy aeroplanlarining o'ttir liniyani aylanışı, yana qaytib ketishi, yana kelishi 4 qatam. 24 soat ichida 3-kunü 24 soat ichida
Tayvan bo'g'izi o'tir liniyasi Jungo Ozodlik armiyasining havo armiya aeroplanlari 4 aeroplan qatam chegaradan o'tgan gap vatandoshlar. Chegaradan o'tgan gap. Endi shunga munosabatli hozir Jungoning vaziyati nima? Buni bir anglab o'taman vatandosh. Ishga qurultay krizisi. Yaponiya matbuotları shundoq debdi. Xi Jinping agar 2035-yilgacha xon podshoh bo'lishni o'ylaydiganlar bo'lsa, u holda Xi Jinping Tayvanni qo'lga elishi kerak. Ya'ni Tayvanni kontrol qilish kerak. Shu vaqtda u 2035-yilgacha Jungo siyosiy hokimiyat sahnasida xon bo'la oladi, podshoh bo'la oladi deb hukm qildi Yaponiya matbuoti. Amerika Qo'shma Shtatlari davlat bexatarligi doklati. Endi shu AI hozirgi butun dunyoda bo'layotgan mush texnikaning gapi hozir. AI qurolini tez taraqqiy qildirib, Jungoga taqobil turish kerak. Amerika e'lon qilgan dokladda mush gapni o'tirib qo'yibdi. Mush texnika bilan AI texnikasi bilan harbiy qurollar taraqqiy qildirib, darhol Jungoga taqobil turish kerak. Halqalaq paytlar bugun 3-oyning 4-kuni yana ekranda Amerikaning alohida harakat qismlari, harbiy harakat qismlari Tayvanga kirib abadiy to'xtaydigan bo'ldi. Demak, sen harbiy avatding, aeroplan avatding, parxod avatding, Tayvanga tahdid solding, targ'ibot bilan tahdid, harbiy kuch bilan tahdid, mana endi Amerika Qo'shma Shtatlarining alohida harbiy harakat qiluvchi qismlari Tayvanga kirib abadiyga Tayvanda to'xtaydigan bo'ldi. Nima? Pulga qaraydigan yillar 3-oyning 4-kuni YouTube. Yana bir xabar ekranda. Ishki qurultayda vazirning muxbirlarni kutib olish yig'ini amaldan qoldirildi. Xi Jinping nima ish qildi, tarsalik qildi? Buning kayinda qanday maqsad bor? Mana bir gap kevatanda. Her yılda ishki qurultay ochilganda Jungoning vaziri yoki Jungoning zonlisi bo'lgan odam maxsus muxbirlarni kutib olish yig'ini o'tkazdi. Bu yil u naq yig'in o'tkazishni hozir Xi Jinping amaldan qoldiribdi. Nemadan ansirdi deb o'ylaysiz vatandosh? Nemadan ansirdi deb o'ylaysiz vatandosh? Masalan, ayni chog'da Tiananmen ravog'ida madaniyat inqilobi degan davrda muavin marshal Potonshuay Limbiyo mushunda originalni bütün maydondagi Hongweibin kichik askarlar yo cho'ng askarlarga o'qib berayotganda mavzudan biqinida turib har bir jumlaga, har bir xatga qarab turadi vatandosh. Yanimizmi? Bu bir mavzudagi sezgirlik og'izdan bir gap chiqib ketsa chatoqda. Haqiqatan chatoqda. Ciddi paytda o madaniyat inqilobi reaksiya davrida vatandosh. Bir og'iz gap Limbiyoni og'zi shu maydonda chiqib ketsa, asaqandoq gap mavzu chiqarib qoldi. Endi uni o'rnida qaytini saylan bilan bir nima qilayli degan gap og'zi chiqib ketsa tugadi Jungo degan. Bugun dal Rais Xi Jinping endi mushundaq ciddi payt deyli vaziyat, ishki tashqi vaziyat, ishki qurultay davlatning vaziri Li Chang muxbirlarni kutib olish yig'in o'tkazish kerak odat bo'yicha. Bu qatim endi uni amaldan qoldirdi degan gap ayni chog'da mavzudan qandoq ansirgan bo'lsa, bugun Rais Xi Jinping shundoq ansirdi. Shanmi degan gap. O'zining atrofidagi odamlarning nima deyish, nima qilishi ishonmadi. Har kuni jo'riga pok gumon va ansirashga turibdi degan gap. Hozirda Jungo dengiz soqchilari Tayvan bo'g'izi o'ttirin liniyasiga besib kirdi. Mushu kunda juma, mushu daqiqada. Tayvan harbiy parxotining 5-ni to'g'rildi, tirkashdi. Soqchi parxoti Jungoning 5-ni to'g'riladi. Tayvan harbiy parxoti Tayvanning 5-ni to'g'rilab, ikki parxotning 5-i bir-biriga
Yakın derecesi, Irak derecesi doğrusu gap qilmabdi. Tirkashdi. Ikki harbiy parxod, bir saqchi parxod, bir harbiy parxod tirkashdi. Mushu daqiqada. Ata qurultay boshlandi deyli, mushu daqiqada. Çüçügüde xabar pronti torbiti. 3. ayının 4. günü YouTube. Beijing Xinhuamen koçsida saqchilar bir hassa ko'paytirildi. Çünkü yani Beijing fuqarolarının yaşaş makanı taraydı ve xirasqa duch keldi. Bu belki qurultaydan askani ansirayotgan bo'lishi mumkin. Yoki qurultay Beijingda ochiladi, Beijing fuqarolardan ansirayotgan bo'lishi mumkin. Bu har yili bo'ladigan ish. Endi bu yil farqli. Men boshda aytdim-ku, 2. ayning 28 kuni Yevropa parlamenti, 3. ayning 4 kuni Jungo ochildigan ishga qurultay javob beradi. Bunda vaziyatda endi bu bir saqchining o'rniga 2 saqchi keldi degan gap jiddiylashdi xabar degan gap. Endi yana bir xabar nima desiniz? 2 qurultaydan keyin yoki 2 qurultay siyosiy kengash xalq vakillar qurultay ochilib bo'lgandan keyin Jungo armiyasi Amerika va Tayvanga jiddiy xiris e'lon qildi. Mana bu bosh nima degan to'q? Qurultay vakillariga nima deysan, nima javob bersan degan edi. Endi qurultay ochilib bo'lgandan keyin ehtimol sekretar Xi Jinping armiyaga buyruq tushiremdi u yoki nima ish? Biroq bu yerda gap Amerika bilan Tayvanga jiddiy xiris e'lon qiladi debdi. Bu xabarning avtori Alqiliq paytlab 3. ayning 4 kuni yutdi. Ben sizga bizga diqqat qildiganini yiroqdan turib kuzatadigan ish nima desiniz? Bu o'rtadagi Tayvan, Amerika va boshqa davlatlar o'rtasidagi munosabatni qo'yib turaylik. Boshda aytdik-ku. 2. ayning 28 kuni Yevropa parlamenti Beijing markaziy komitet 2 qurultay Beijingda ochildi etib boshlandi. Nima deb javob berdi? Eshiga o'tadi.